Kalitlarigacha yangi bo'ldi, akalarim. Toshkentdan topolmagan narsamizni biza Qo'qondan topdik. Xullas, qo'qonlik akalarim, layk bosib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Даже kichkina mana shu поворотник sigacha ham e'tibor berildi. Biza bular aytganlaridek Qo'qonda turibmiz hozir, aka, keling. Mana shu inson, xullas. Sababchisi aloqaga chiqib, Rahmat. Salomat bo'lasizlar. Mehr ko'zda, dil xiralik bo'lmasin. Salomat. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Общий hisobda, aka, 1750 ga tushdi, to'g'rimi? Полный salon. Lekin aka, bu ani Ehson proyekti bo'lganligi uchun Shuni Neonline kompaniyasi, aka, kompaniyaga bu yerda- rahmat aytamiz. To'g'ri, to'g'ri, aka, unaqa insonlar ko'payishi kerak. Aka, Neonline kompaniyasiga haqiqatdan rahmatimizni aytamiz. Taxminan 2,5 minglar atrofida bo'lib ketadimi, Shunaqa, aka, o'zi? shunaqa. Misol uchun bitta Ozgina Nexia'ga o'tadi undan. Bo'lsa, bo'lsa shunday ham, yangi narsa bo'lsa. Xullas, men narsalarni ko'rib borib, mazza qilyapman, akalarim, mazza.